Tibbiy vaksina insonni kasallikdan asraydi. Halollik vaksinasi esa jamiyatni ta'magirlik, aldovlar va korrupsiyadan himoya qiladi. So'nggi yillarda O'zbekistonda aynan shu ichki immunitetni kuchaytirishga qaratilgan korrupsiyaga qarshi kurashish va oldini olish bo'yicha muhim islohotlar amalga oshirildi. Birinchi islohot: Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tashkil etildi. Davlat organlarida ichki nazorat va javobgarlik mexanizmlari kuchaytirildi. Ikkinchi islohot: Davlat xizmatlari mygov.uz orqali raqamlashtirildi. Bu inson omilini kamaytirib, ortiqcha kelishuvlarning oldini olishga xizmat qilmoqda. Uchinchi islohot: Davlat xaridlari va tenderlar ochiq tizimga o'tkazildi. Elektron tender tizimi joriy etilishi hisobiga byudjet mablag'larining sarfi shaffoflashdi. To'rtinchi islohot: Qator tizimlarda byurokratiya qisqartirildi. Ko'plab litsenziya va ruxsatnomalar bekor qilindi yoki soddalashtirildi. Bu ijtimoiy hayotdagi va tadbirkorlikdagi sun'iy to'siqlarni kamaytirdi. Beshinchi islohot: Ta'lim tizimida shaffoflik kuchaydi. Xususan, oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari test asosida, video kuzatuv va markazlashgan nazorat ostida o'tkazilmoqda. Jarayonning ochiqligi natijasida tanish bilishchilik yoki korrupsiya holatlari kamaydi. Bu yoshlar orasida adolatli raqobat muhitini mustahkamlamoqda. Tizimdagi islohotlarni uzoq sanash mumkin, lekin kurashish va natijaga erishish jarayonida eng muhim ishtirokchilar fuqarolardir. Har birimiz dunyoqarashimiz va yashash tarzimizga halollik vaksinasini olib kiraylik. Zero davlatimiz rahbari aytganidek, korrupsiya davlat taraqqiyotiga to'siq bo'ladigan, adolat va qonun ustuvorligini izdan chiqarayotgan eng jiddiy tahdiddir. Korrupsiyaga yo'l qo'yish esa islohotlarimizga xiyonat desak, bu to'g'ri bo'ladi.